To'xtang, to'xtang. Oyim bo'lsalar kerak. Olmaysizmi? Olaman. Maftun? Sog'mi? Bormisan, yaxshimisan? Yaxshiman. O'zing qalaysan? Yaxshi. 3 kundan beri senga qo'ng'iroq qilib tusha olmayapman. Kecha uyinga qo'ng'iroq qilsam, dadang olib, sog'ib yo'q deb o'chirib qo'ydilar. Hech narsa so'ralmadim. Ish qilib, aytganlarini qilib, qishloqqa jo'natib yubormadilarmi? Ha. Shunaqa bo'ldi. Rostdanmi? Ha. Ko'ryapman. Rostdan qishloqdasan. Sog'mi? Endi qanaqa ko'rishamiz? Ta'til paytida uyga borganda ko'rishamiz endi. Bemalol gapirishingizchi. Nima, ungacha meni sog'inmaysanmi? Ha, endi o'qish bitdi. Hamma o'z yo'liga qarab ketadi, Maftun. Oyda yilda bir ko'rishib turishadi kursdoshlar. Nima? Kursdoshlar oyda yilda bir ko'rishaversa. Biz sen bilan faqat kursdoshmizmi? Yoki mendan qutulmoqchimisan? Atayin gapiryapsanmi bu? Rahmat. Men ketdim. Kimga qarayapsan? Ha, yoningda birov borga o'xshaydi. Yo'q, yo'q. Hech kim yo'q. Hech kim yo'qligini ko'rsatchi. Ey. Yosh bo'lamisan, Maftun? Hech kim yo'q deyapman-ku. Bo'lsa sendan qo'rqamanmi? Yo'q, qo'rqmaysan albatta. Hech narsaga va'dalashmagan bo'lsak, do'stlikdan nariga o'tolmayotgan bo'lsak. Boshqa gaping bormi? Qachon ko'ngildan gapirsam, gapni boshqa yoqqa burasan. Maftun, keragi yo'q. Keragi yo'q bo'lsa mayli.
yana do'st bo'lishga ko'nib turaman. Lekin umrbod seni kutolmayman, bilasan-a? Kutma, Maftun. Demak, umid qilma deyapsan-a? Yig'layapsanmi, Maftun? Ya qo'ysang-chi? Mayli, tushundim. Hammasini tushundim. Bo'pti, faqat xafa... Polvonlarimizning kuchlari teng bo'ldi. Do'stlik g'alaba qozondi. Ey yashaylar. Yetib kelmay. Nima meni yo'lda qaroqchi urib ketarmidi? O'zimni qishlog'im, o'zimni ko'cham bo'lsa. Nimadir bo'ldimi? Yo'q. Nima bo'lish kerak? Shunchaki gapingiz ohangi boshqacha. Qanaqa? Xuddi mendan xafa bo'lgandeksiz. Yo, adashyapmanmi? Adashyapsiz. Siz o'zi menga kimsiz-ki, men sizdan xafa bo'lsam. To'g'ri. To'g'ri aytasiz. Siz kimsiz-ki, mendan xafa bo'lasiz. Undan tashqari, xafa bo'ladigan nima ish qilibmanki, mendan xafa bo'lasiz. Ha, shuda. Ey. Oxirgacha tamom qilib qo'ya qoling kiyimlarimni. Kechki hech nimam qolmasin. Bo'yab ana bu yerda cho'miltirganingiz yetardi. Ajab bo'pti. Bu oddiy suv-ku? Nima shunga shuncha vahimami? Nima? Shu oddiy suvmi? Axir bu loyqa suv. Loyqami? Loyga shuncha to'polonmi? Ohakni endi mayli tushunsa bo'ladi. Ketkazish qiyin. Uni yuvganingizda qo'lingiz ham shilinadi. Lekin loy quriganidan keyin ishqalab tashlasangiz ketadi. Xo'p, maslahatingiz uchun rahmat. Aytgancha, Toshkentga ertaga soat 9 larda ketamiz. Tayyor bo'lib turing. Nima? Men siz bilan hech qayoqqa ketmayman. Ketasiz. Bo'lmasa qilgan ishingizni otangizga aytib beraman. Ular bilan ham tanishib oldik. Shoshmang, shu yerda turib turing. Oling. Chet eldan keltirilgan kiyimlaringiz. Bo'ldimi? Sizdan qutuldimmi endi? Hali. Tushunmadim. Axir kiyimlarimni berib yuborgandilar-ku. Qo'li shunga ishlangan ekan-da. Onasi. Onasi. Kun bo'yi telefonda bansana. Shunchalik qiziqarli nima topding? O'yin o'ynayapman. Nima?
O'yin degin onasi. Sen nima, yosh bo'lamisan? Tuzukroq mashg'ulot yo'qmidi? Yoshingga munosib ish qilsang-chi. Uf, odam yolg'iz qolganida aqlliroq mashg'ulot topkisi kelmas ekan hech. O'yin bilan o'zimni chalg'itib o'tiribman. Bildingizmi? Onasi. Sen bolakay emassan. Tushunyapsanmi? Bolani ovunib o'tirsin deb qo'liga telefon tutqazishadi, qo'yib berishadi har xil o'yinlarni. Sen esa onasi. Gap katta xotinsan. Bilaman, o'yin bilan o'zingni chalg'ityapsan. Sen o'g'ling ketganini alamini telefondan olyapsan. Shundaymi? Yo'q, telefondan emas. Sizdan olyapman alamimni. Iye. To'xta, to'xta. Tushuna olmay qoldim. Qani? Bo'ldi. Nima deding hozir? Gapirmadim. To'g'risi bilaman hammasini. Bilaman nimaga asabiylashayotganingni. Sen o'g'lingni o'ylayapsan. Bolam bechora och qolmadimikin, kasal bo'lib qolsa-chi deb. Erka toyimiz ahvolidan xavotir olib ming marta qo'ng'iroq ham qilgandirsan hali. Erka toyimizmish. Nima edi? Yo, men shunchaki so'radim xolos. Nega jahl qilasan darro? Otasi sifatida o'g'lim yaxshi yetib oldimi? Sog'qon borasida biron narsa aytdimi deya qiziqyapman axir. Eshitay, gapir. Eshiting. Kutib olibdi o'sha ustozingiz. Juda ham yaxshiman dedi. O'g'lingizga ham hammasi yoqibdi. Shahardan ko'ra menga shu qishloq yoqdi. Balki butunlay qolarman shu yerda dedi. Onasi. Kel, piching qilmasdan gapirgin. To'g'rilikcha ayt. U nima dedi? Yaxshiman dedi. Ustoziz bitta xona beribdi. Bobojon bilan Botir degan qo'shnilar bor ekan. Juda oqibatli ekan dedi. O'shalar chiqib, xonasini oqlab, ko'klab, bitta kravat bilan kiyim javon berishdi. Kiyimlarimni jamadondan olib ilib qo'ydim dedi. Botir? Kimni o'g'li ekanini aytmagandir unga, erkatoy. Bilmadim. O'g'lingiz boshqa gap aytmadi. U ham xafa-ku. Shuning uchun ham ortiqcha gapirmayapti. Kim u Botir? Sizni taniydimi? Yo'q, yo'q. Tashvishlanma. Men shunchaki so'radim, xotin. Ay, voy, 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 voy. Ana, sohibxon qo'ng'iroq qilyapti. Onasi. Shu yerda gaplashsang nima qiladi, ha? O'zim bilaman. Aralashavermang. Alo? Alo? Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Hozir, shoshmay tur, hozir. Sohibxon, yaxshimisan, bolam? Ha? Yaxshiman, oyi, yaxshiman. Qayoqqadir ketyapman. Qaytganimdan keyin qo'ng'iroq qilaman deganding. Qo'ng'irog'ingni poylab o'tiribman. Sog'lig'ingiz yaxshimi, oyi? Ha. Binoyiday yuribman, xavotir olma. Dadamchi? Dadangmi? Jahldan tushdilarmi? Men yaxshiman, aytib qo'y unga. Bizdan tashvishlanma. Sen o'zingni ehtiyot qil. Aytgancha maktabga bordingmi? Ha, bordim. Nima bo'ldi? 11-chi sinfni berishdi. 11-chi sinfga rahbar qilib qo'yishdimi? Ha, shunaqa. Voy, bekor yuqori sinfni berishibdi-da. Nega unday deyapsiz? Qiynalib qolmasang bo'ldi. Ha, qaytanga yaxshi emasmi? Kattalar yaxshi-ku, lekin amallayman, oyi, xavotirlan. Ha, mayli, mayli. Menga qara, yeb ichishing yaxshimi? Ana bu chol ovqat beryaptimi ish qilib? Bu nima deganingiz, oyi? Och qolib ketmayapsanmi deyapman. Har holda u yerni ovqati bilan biznikini ancha farq bordi. Oyijon, men Lutfi xolamnikiga ketdim. Ha, yo'q, oyijon. Qornim och qolmayapti. Bu yerda qo'shnilar juda ham oqibatli ekan. Ha, har kuni ovqat chiqarishyapti. Kirlarini yuvib berishyapti. Kirlaringni?
Ha? Ye, o'zi kechagina bording-ku? Qanaqasiga kir tushadi? Kim yuvib berdi? Kim bo'lsa ham toza yuvar ekanmi ish qilib? Ha? Ha, oyi dazmollab berishdi. Xizmatkorlaringni olib kelmabsan deb insof qilyapmiz. Olifta. O'zini to'ldirib, kuryu berishyapti, ovqatimni qilib berishyapti deyishini qarang. Bir umr xizmatkoring bo'lib o'tishniyatim yo'q. Ha, oy. Tushundim, tushundim. Xo'p. Vaqtida ovqatlangin. Meni eshityapsanmi? Oyi, meni chaqirishyapti. Keyin o'zim qoraman. Xo'p. Menga qara. Hey. Yana o'chirib qo'ydi. Bir mazza qilib gaplasha olmadim. Uf. Bolada, bola. Ko'ngli dalada. Onasini ko'ngli bilan ishi yo'q. O'zingni tarbiya. Yaxshi bo'ldi. Boya, menga gapirayotganmidingiz? A? Bir umr xizmatkori bo'lmayman dedingizmi? Ha, oyingizga qo'shnilar meni xizmatimni qilib berishyapti deb maqtandingiz-ku? O'shanga aytdim. Shunaqa dedim. Boshqacharoq gapirdim shekilli. Yo'g'i, unda menga shunday eshitilibdi. Xulodan ham olgan ekanda unda. Nima? Xulod doktorga ko'rinsangiz bo'lar ekan deyman. A? Xulo doktorga ko'rinsangiz bo'lar ekan deyapman. Siz meni asabimga atay tegmoqchi bo'lyapsizmi? O'zingizchi, meni ataylab jahlim chiqarishga urinyapsizmi? Meni jahlingiz bilan ham, o'zingiz bilan ham umuman ishim yo'q. Tinch qo'y meni. Meni ham siz bilan umuman ishim yo'q. Voy, bunda bu yerda nima qilyapsiz? Toza havo olyapman. Juda yaxshi. Unda toza havoyingizni mendan uzoqroqda oling. Nimaga bu qizga yoqishmadi o'zi? Lütfiye hala. Ve aleyküm assalam. Firuza kızım. Yaşınızsız. Çerçemeyapsız mı? Yaşı oturupsız mı? Ha, rahmet. Aa, bunu oyun verip yubardılar. Koyuna gün mü? Daro bitti mi? Hı? Bayram bir kıyamet degen iken siz oyun daro bitir verdiler. Bereket olsun Cuma gün. Aytıp koygun. Ha. Siz orası dua kılarak elledik. Hop mu? Xo'p, mayli, aytaman. Men endi boraya, xola. Voy, o'tirmaysanmi? Yo'q, oyim xavotir oladilar. Mayli, yaxshi qoling. O'zingiz ehtiyot qiling. Magilga salom ayting. Xayr. Bora qol. Xo'p, xo'p. Ketib shekilli. Yaxshi qipti-da. Yo'q, odam shunchalik ham qo'pol bo'ladimi, ha? Quloq doktorga borganmish. Ey, o'zing bor. Miya doktoriga bor. Kasal. Kim kasal ekan? Hech kim? Firuz. Seni kimdir bezovta qilyaptimi? Bezovta qilayotgan bo'lsa ayt. O'zim gaplashib qo'yaman. Yo'q, rahmat. Birovning yordamiga muhtoj emasman. Birov emasmiz. Bilasan. Bilaman. Ham qishloqmiz,
mahalladoshmiz. Yordam bermoqchi bo'lganingiz uchun rahmat. Bo'pti, men ketishim kerak. Yutmaganim uchun gaplashging kelmayaptimi? Shundaymi? Yo'q, nimaga endi? Kurash bu sport. Birda yutasiz, birda yutqazasiz. Har qalay yengilmabsiz-ku? Tabriklayman. Rahmat. Haliga gaplashib olaylik, Feruz. Juda shoshib turgandim, Muzrop aka. Keyroq gaplashaylik, iltimos. Qachon gaplashamiz desam, nuqul shunday deysan. Nimaga? Men bilan gaplashishni istamaysanmi? Muzrop aka, nima deyishingizni bilaman. To'g'risi, ko'nglingizni og'ritgim kelmayapti. Chunki yaxshi odamsiz. Bundan chiqdi. Yo'q demoqchisan, to'g'rimi? Kechiring. Ey shaharlik. Qayerdan kelyapsan? Dorixonadan. Nima edi? Mehmon ekansan, izzatingni qildik. Endi izzatingni bilib yur, bola. Ko'zing qayoqqa olayotganini sezib yuribman. Olaymasan. Bo'pmi? Demak, olaymasan-a? Olaysa nima bo'ladi? Tushunmadim. Tushunmadingmi? Unda hozir tushuntirib qo'yaman. O'pkani bos, bola. Shaharliklar nimjon bo'ladi deb o'ylading shekilli. Bu ko'z meniki. Unga faqat men egalik qilaman. Sen o'zingnikiga javob ber. Keyin ko'ngilga kuch bilan erishib bo'lmaydi. Buni ko'ngil deydilar, ko'ngil. Seni tushunaman. Lekin sen ham meni tushun. Yaxshi qol. To'g'ri. Ko'ngil. Ko'ngil deydilar, lekin ko'nglimni qayerdandir kelgan begona vayron qilishiga yo'l qo'ymayman. Ey, to'xtang. Shoshmang. Shoshmasangiz-chi? Zo'r g'ayib oldim. Namuncha tez yugurasiz. Gepardmisiz, nima bo'la? Nima? Gepard deyman. Shunaqa hayvon bor. Tez yuguradi, bilasiz? Yo'q. Biz qishloqlar bunaqa hayvonlarni bilmaymiz. Bilganimiz faqat mol, qo'y. Ha, aytgancha. Yana bitta toshbaqa degan jonivorni ham bilamiz. Juda ham himillab yuradi sizga o'xshab. Anavi oshig'ingiz to'xtatmaganda-ku. Yemilamasdik. Nima? Ha yo'q. Hech nima. Nima gapingiz bor edi o'zi? Nega to'xtatdingiz? Ha. Haligi ertaga. Ertaga meni umuman vaqtim yo'q. Ishlarim juda ham ko'p. Yo'q, lekin men Toshkentga. Borasizmi? Bormaysizmi? Menga nima? Bormoqchiman-ku ya. Boring. Bahonada. Ana bu sevgilingiz bilan uchrashib kelasiz. Nima? Sevgilim? Qanaqa sevgilim? Xullas, siz bilan umuman ishim yo'q. Kech bo'ldi. Yaxshi qoling. To'xta. Sevgilim deb kimni aytding? Menmi? Qachon? Ha. Sen meni maftunadan qizg'oldingmi? Shunga o'zgarib qopsan-da, to'g'rimi? Yo'q, sizni nimaga qizg'onaman? Yaxshi, men seni tushundim. Senga bir gap aytaymi? Xo'sh. Unda biru bir. Chunki men ham seni hozirgina anavi oshig'ingdan qizg'ongandim.
Bu kolların için. Mehmon navozim bu. İlon chaqvoldim deyman, ha? Ha? Chaqvoldi shekilli. Hozir. Shoshmay turgin sen. Tazalashdim ku voy. Qayoqqa? Urbay. Hozir yemaymi? Shunaqa bo'ladi. Bu qizga yetolsin ha. Naberez yo'mi? Yo'q. Xoda bilan bir ikki savalashga ulgurdim. Lekin chaqqonlik qilib quyonning rasmini chizishga ulgurdim. Xuddi otasiga o'xshaydi shayton. Bugun endi uni qidirib ovora bo'lma. Tutolmaysan. Unda mana buni naberangizga berib qo'ying. Uni tutaman deb o'zini qiynaydigan ahmoq yo'q. U bilan keyinroq maktabda hisob-kitob qilib olamiz. Maktabdami? Hechamda. Maktabda hisoblashmaysan. Sen muallimmisan? Demak, o'quvching senga nima qilsa ham obro'ni to'kmaysan. Ular bilan teng bo'lmaysan. Qancha hisob-kitob yemasan, mana shu uyda qilasan. Tushundingmi? Yo'g'e. Shunaqami? Nima qilsa qilsinmi? Nima deyapsiz, Usmon ota? Ha unda o'qituvchini hurmati qoladimi? Ha, hurmat degani qozonish kerak-da. O, xonni balasi. Bolalar bilan urushib, talashib emas, ta'lim berib hurmat qozoniladi. Seni hozir nimani hurmat qilsin bu bola? A? Kimsan sen? Hech kim. Avvalo, men odamman. Undan keyin o'qituvchiman. Shuning uchun ham hamma bir-birini odam sifatida hurmat qilishi kerak. Hozir yer yuzida nima ko'p? A?
odam ko'p. Osh. Odam sifatida hozir hech kimga keragi yo'q. Aksincha, ortiqchasan. Hozir yo obro'ying, yo mol dunyoying bo'lish kerak. Senda na unisi, na bunisi bor. Meni dada... Dadaymi? Dadayni o'ylama. Uchi o, dadayniki. Sen shahardan kelgan olifda bir so'taksan. So'tak? Ha, so'tak. Ha, nima? Noto'g'rimi? Qani unda marhamat qilib bir o'zingni ko'rsatchi. Mana shu bolani maktabga o'rgat. Darsga qiziqtir. Qani? Ana undan keyin bolalar tugri men ham seni hurmat qilaman. Xo'p. Mayli. Shunday qilaman, ko'rasiz. Lekin men ham otamni bolasiman. Meni ham g'ururim bor. Mayli, men kechroq qaytaman. Sizni tarbiya metodikangiz bugungi kunga umuman to'g'ri kelmaydi. Ko'p yillik tajribali muallimdan bunday so'z chiqishi mumkin emas. Demak, sizda ham tajriba yetishmas ekanda. So'tak masalasiga kelsak, bu hozirchadir. Hozirchami? Umrbotmi? Bu seni harakatingga bog'liq. Metodika to'g'ri kelmasa, sen yangisini top. Bir ko'raylik. Topaman. Top. Sotak. Assalomu alaykum, muallim. Assalomu alaykum, Usmon bobo. Shu bola ham ustimdan kulyapti. Sharmanda bo'ldim. Hali shoshmay tur, Jo'ravoy. Sendan alamimni olmasammi? Ha, dadam siznikiga ataylab yubordilar. Tez biznikiga chiqar ekansiz. Sizlarningki yo'mi? Ha? Tinchlikmi? Ha, tinchlik bobo, tinchlik. Sovchilar kelishgandi shu yerga. Nima? Sovchilar. Sovchilar bu. Muncha qizganmi? Kim ekan? Biratoli ikki kishidan. Ikki kishidan? Yo, tavba. Kim ekan o'sha kishilar? Bittasi o'zimizni Muzrof aka. Ikkinchisi narigi mahalladagi Shokir aka. Muzrof deysanmi? Ha? Bu haligi ana bu Suhrobni o'g'limi? Ha, o'sha xuddi o'zi. Suhrob amaki ham kelgan. Biznikida o'tiribdi. Ha, shunaqa degin. Suhrobning oilasi yaxshi oila. Muncha qizimga mos oila. Muzrof ham yaxshi bola. Amayda. Qani, yurchi. Hasham qani. Mana bobo. Barakalla. Qani yura qolchi. Qani yuring bobo. Iya, sen hali ketmadingmi? Narsam qolib ketibdi. Ha, yaxshi. Men qara. Kelsang kech qolma. Ertaga ish bilasan-a? Bir emas. Birdaniga ikkisidan-a? Oshig'ing ochiq-ku, munchoq qiz. Lekin sen ikkisiga ham yo'q deysan-a? Shundaymi?
یو دیمه سچه یو دیگه نبیلن اوی دیگه لر بیره بی بارش سچه منه بو جالنه گفه گی کرش سمه برسه برمسه منگه نمه اوزه نمه گیش قزنه اویل یک من بر قیاده یک شلاغ قز برسه کندم که نمیگه آرقه یه قیدیب من حاضر گیمه قیه چکب درگنده یه غلطه جوی نرگه ایتم کوی کلاس دنام دیپ. وای توبه. نمکلش من نبل میپم. وای کجیله خال؟ سودلر نیکی گم. ها. ایو بابام. ویده هیچ کیم یو. بار اوترب تور دگندلر. شونی چون چخته. برو کرر مده. ایو بار آل میمان. نمگه. آنو ایکیو کوچه د ترش بده. نمکت. معلم نیکی. چکسان کو؟ ایتم کو بزن کی چکو باتر هیچ کیم یو دیدلر. چونگی بابام نکیگی چختم بروزین زیرگی بودرسم ما؟ حقلی زینم چینم کل؟ بلمسم کلسم؟ یارم ساعتن کیین باب توکت من شکلم بیر بی بارشمسنده